دفعه فورما ده بس خش وزيزي حشو ناس ده اها ها اها ها صح. Assalomu alaykum, xayrli kech barcha barchaga. Bugun bugungi taomimiz 14-yanvarga o'zimizni o'zimiz tabriklaymiz. Tanishtiramiz. 800 gram go'sht, 200 gram mol dumba yog'i, 2 dona pomidor, 1 kusochka non. Bu non mazali qiladi har qanday narsani. 100 gram slichni masala, bu xamir uchun 1 dona piyoz, 1 dona tuxum, tamga qarab tuz, priprava, xamir uchun suv. Ozgina un kerak bo'ladi. Birinchi xamirni qilib tayyorlab qo'yamiz. Shunaqa farsh ichiga bir idea qilib shpachkaga tiqamiz. Shampurchalarga mazali bayramona bo'ladi. Birinchi menga pesochni xamir tayyorlab olamiz. Pesochni xamir uchun mana tuxum, ozgina silishni emas, ozgina suv. Qo'yilib qattiq bo'lsa bo'ldi. Tamga qarab tuz. Ozgina priprava ostrey. Ozgina suv. Va slivchni masla. Slivchni masalani solib, ezib g'ijimlab mijirlab tashlaymiz. Ozgina, sozgina xamir qilamiz, kelib 200 gramlik. Oilangizga xotirjamlik, ishlaringizga ulkan zafarlar tilaymiz. Topayotgan ish haqlaringizga shirin mazali joylarga sarf qilinglar. Dikkilab yuringlar. Mushtegina zuvalacha xamirimiz tayyor. O'rtacha yumshoqda bo'lsa bo'ldi. Mani X geldi bularını soğundular değil mi? Ben sorupkanı kıynamasızlık üçün sen maydala varsay doğru mu? Bu tandır nonları şunaqa manzali qovuradı, qiyma shashlikdi. Dod dod qovuradı. Tavga qarab tuz. Qoqshingizga qarab. Qalampir ham qo'shib yorsangiz vabshe idealni bo'ladi. Yoqtirsangiz 2 dona chesnok qo'shib yoring. Andijonlik bir obunachimiz duradgor ustalar ekan. Mana shu doska bilan mana bagati yong'oqda tayyorlab jo'natdilar. Qo'shimcha mana shunday sovg'a sifatida jo'natdilar bizga. Ozmi ko'pmi qilayotgan mehnatlarimizni faxrlab, hurmat qilib, rahmatga to'kan umringizga bo'lsin. Farzandlaringizning orzu-havasini ko'ring, qadringizni bilganingizda albatta qadrdoni bo'ling. Bu shirin tilaklar, tabriklar barchangizga. Rahmatga to'kan Antushi. Assalomu alaykum. Tak, pastni bosamiz endi. Tayyorlab olamiz. Mesrovkangizni tishi yirik bo'lsa, 1.5 marta chiqarasiz. Agar tishi mayda bo'lsa, 1 marta yetar. Farshimiz tayyor. Montiga yaygan darajada tayyorlab olamiz. Aynan ilaj qani chaqpalay bo'lib. Chuchvara sifat qilib kesib olamiz buni. Tayyor bo'lgan qiymalarni mana shuni sop chiqamiz buni. Avtomat korobka bo'ladi, ishoning, avtomat korobka bir tayyorlab ko'rasiz, albatta oila a'zolaringizga, ota-onangizga, do'st-yoringizga albatta tayyorlab berasiz. Ha, Soliha. Soliha, uxlang, endi necha bo'ldi soat? 12 da o'tyapti, boring uxlang. Ha? Uxlang boring. Ha. Molu davlatni topgaysan, ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil turida saqlagaylar ekan. Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Ota-onamizning qadriga yetamiz barchamiz, to'g'rimi?
biz o'zimizga yetarli qilyapmiz, farshni ozgina qilib tayyorlasangiz ham bo'ladi, biz ertagalik kuniga ham zapas qolyapmiz, bir yo'li. Bir oyimizda shuni. Yaqinroq keling. Endi chuchvarani xurma qilib, ikki yonini bunday siqib qo'yamiz bo'ldi mana. Yopishtirib qo'yiladi bo'ldi. Mana, oddigina soddagina. Bale. Qo'zg'orinlar tayyor. Ana endi shampurlarga o'tkazib chiqamiz. Yaqinlashtiramiz. Biqinidan biqindan urib chiqaveramiz. Tayyor mana. Qaytaramiz. Bu qiymani so'kib olib ketmaydi, bir xilda turaveradi. Yorvojon bilan. Qizib turgan duxovkaga 15-20 daqiqa qo'yamiz. Qaysi holatda pisharkin, nechta minutda pisharkin ketdi. Bismillah. Pomidorni qo'rib, nachinga tayyorlab olamiz. Pishkunga qadar. Bu temperaturani aytayapmiz yoki 15 minut yoki 20 minut deyapmiz. Har kimda duxovkasi har xil. Kattasi bor, kichinasi bor, ventilyatori bori bor. Xullas, bitta spiralli ishlamaydiganlar bor. Biz Moskvada bitta spiralli yo'q plitada video boshlagan edik karantin paytida. Kimdir to'ki past, kimdir to'ki baland. Shuning uchun pishkunga qadar deymiz yoki 15-20 yoki 20-25 deymiz-da. Tushuninglar, xo'p? So'z qolamiz. Sous uchun pomidorni maydalab, silikchi masada qo'rib tayyorlab olamiz, topishkunga qadar. Rahmanir Rahim. Allohim yuzimizni yorug' qilgin. Yig'ilganlar oyoqqa tursin. Allohim sizni, bizni, barchamizni omadimizni bersin. Kimning yaxshi niyati, ezgu amallari bo'lsa, doim amalga o'tsin. Ay yomon niyati bo'lsa, shuni orqaga qaytsin, pichga chiqsin. Pomidorchik. Tabga qarab tuz. Achchig'idan bosdik. Sous, o'zi sousi bilan. Pomidor pishar pishmas, tabga qarab shuni totamiz olib qo'yinglar. Yira 25 daqiqa pish tayyor bo'ldi. Bismillah rohmanir rohim. Qarang, endi bir narsani aytib o'tdim. Bu pesochni xamir qip-qizil pishish shart emas. Bu pesochni, chunki silvichni massasi bor, tuxum bor, ozgina suv bor xolos. Rangi shuna chiqadi. Sous qo'yamiz. Qadr balan, qadrdonim, aziz dindoshim, o'zingizni, oilangizni ehtiyot qiling. Yuzingizdan tabassum hech qachon ayrilmasin, xo'pmi? Toliqa boshlaymiz. To'qilib chiroyli kiyadi. Birchiki. Bo'ldi. Taomni nomini aytish esimdan chiqdi. Nishonvoy. Yemasang holing voy. Значит, taomni nomi Nishonvoy.